Videoni oxirigacha ko'ringlar. Hozir gullarimizga eng toza suvni sizlar bilan birga tayyorlashni hozir o'rganamiz. Hovliga keldik. Обязательно сохранить tumasini bosib qo'yinglar, tarishlarga jo'natinglar. Oson uy sharoitida qilinadigan narsa, eshitinglar. Mana yurtimizga qor yog'di. Mana qor ko'ryapsizlar. Qorning suvi eng foydali hisoblanadi. Faqat buni qanaqa qilib olamiz? Esingizda tursin. Biz hozir shahar o'rtasidamiz. Shahar o'rtasidan ko'ra chetroqlarda ko'p qor yog'ganda olinish kerak narsa. Endi bizda qor yog'di, shahardamiz. Nima qilamiz? Qor ustini olib tashlaymiz mana, chunki ustida chang. Olamiz, oldik qor ustini va bu qorni olib solib qo'yamiz. Mana tog'orachaga solamiz. Tog'orami, chelakmi, nima bo'lsa ham solamiz. Естественный put bilan bu erisin. Erigandan keyin eshitinglar yaxshilab. 4-5 qavat marlidan, обязательно 4-5 qavat marlidan suzib olamiz. Suzgandan keyin yaxshilab bankaga ham stiklarni idishga solib qo'yinglar. Solib qo'yasizlar. Bu bizga nima beradi? Talay voda deyiladi. Bu uy sharoitida, masalan, vodoprovodni suvini muzlatib qilgan bu narsaga kirmaydi. Tabiat o'zi nima deydi? Shifo deyiladi. Ona tabiatda o'zida muzlagan mana shu qor yoki bo'lmasa mana ko'lmaklar bo'ladi, lotlar bo'ladi. Ana o'shalardan olingan suv juda ham foydali bo'ladi. Komnatli, xonaki gullar hammasi bu suvni живой voda deyiladi. Juda ham yaxshi ko'radi. Gullashishiga, o'sishiga juda ham foyda beradi. Esingizda tursin. Qor oldik. Ayniqsa agar mazza qilib bu narsa mazza qiladiganlarga, mana shahar chetida yashaydiganlarga juda foyda beradi, juda ham. Qachon olinglar? Ko'p qor yog'adi-ku, svejiy yog'ganda, o'shanda shartta olib qo'yib qo'yinglar, tindiringlar. Erinmasdan marlidan siqib olinglar, suzib olinglar va обязательно buni ustini stiklanniga yopib olib qo'yinglar va gullaringlarni ilitib sug'oringlar. Hech qachon qaynatmanglar. Qaynatganda bo'ldi, o'sha svojstvolari o'ladi. Gullar juda ham yaxshi ko'radi. Dalada ham bekorga tushgandan keyin mazza qilib ichmaydi. Agar foydasi tegan bo'lsa, men juda ham xursand bo'laman. Mana bizning tabiatimizning o'zi hamma narsaga shifo bo'ladi. Sog' bo'lamiz, salomat bo'lamiz.